Assalomu alaykum. 8 TV'ning obunachilari, zo'rmisizlar, yaxshimisizlar? Mana bugun Iskara Shanba bozoriga kelib, katta mol, moydamol narx-navolarini qo'yib boramiz. Ko'rib boringizlar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yingizlar. Akalar, ukalar, bir akamiz pasport topib olibdi. Pasportining sur'atini balinga qo'yamiz, telefon nomerini pastga qo'yamiz. Ko'rpalarga tarqatingizlar, tezroq akamizga yetib borsin. Shu telefon nomerida qo'yamiz. Shu telefon nomerda egasida pasport turadi. Telefon qilsin, akamizga yetib borsin. Like bosib, obuna bo'lib qo'yingizlar. Mana 8-martning katta ho'kizlari kelibdi. 30 dan 60 mingga ekan. Ikki ho'kizchani. Ko'rib boringizlar. 60 mingga ekan. Mana ho'kizchalar, katta ho'kizchalar. Egalari yo'q, ama ho'kiz ko'p kirgan. Tarazida живой вес 49 dan olindi menga bu ho'kizcha. Mana bu ho'kizchani 23 degan ekan. 23 ming so'm deyapti. Sari ho'kizchani 35 ming degan ekan egasi. Ona 18 ming degan ekan egasi, 15 ming so'm qilibdi, bermabdi mana. Aka qancha deyapsiz? 17 deyapti. 17 degan ekan. Bozorda chiqildi? Keldi bu. Buni 17. Hozir kelibdi 17. Qaysi? Mana bu. Bular qancha dedi? Bu 12 deyapti, berangiga. 12 ming degan ekan. Siz necha deyapsiz? Men 16 deyapman, muomalasi bor deyapman. 16 degan ekan, muomalasi bor ekan mana. Ho'kizcham 18 degan ekan, muomalasi bor ekan. Bu 23 ming so'm degan ekan. Yangi kelibdi akamiz. 15 degan ekan, 13,5 qilayotgan ekan bu ho'kizchani. Bu ho'kizchani 25 degan ekan. Bozorga yangi kiribdi, hali bozor narx qilmoqda. 25 degan ekan katta ho'kizchani 17 ga savdo bo'lyapti. Jon akaga ko'tarib qo'yganmisiz? Katta ho'kizcha katta. Tava qancha deyapsiz? Sizga chiqmaysiz, qo'y narxini aytcha. 20 ming degan ekan. Bozor necha qildi? Bozor bilmayman. Yangi keldi akamiz. Katta ho'kizcha. Aka qancha deyapsiz? 20 degan ekan. Bozor necha qildi? Tushiring. 17 qilyapti. Bozor 17 qilyapti ekan akamizning ho'kizini. Taroziga 48 so'rayotgan ekan ho'kizchani. Aka necha deyapsiz? Necha deyapsiz? 15 degan. 15 degan ekan akamiz. Bozor necha qildi? Bozor necha? Bozor 13 ming so'm qilibdi. Bu yerga katta ho'kizchalar kiribdi, egasi yo'q ekan. Katta ho'kiz taroziga живой вес 50 dan olindi. Katta ho'kizcha ekan. Katta ho'kiz chiqardi. 540 kilo chiqdi. 540 bo'lyapti. Kattasini 40 ming so'm deyapti, maydasini 25 ming so'm deyapti. Bozorga yangi kiribdi, hali bozor narx qilmabdi. Bu katta ho'kizni живой вес 50 ga tortamiz deyapti, yur deyapti. Aka qancha deyapsiz? 10 ming. 10 ming degan bozorga chiqildi. 93. 10 ming degan ekan, 9300 qilibdi.
Aka buzovchani qanchada? 6,5 deb savdo. 6,5 deyotgan ekan. Ha, u qizchani 9 ming deyotgan ekan. Bozor nech qildi? Bozor 7,5 qilyapti. Bozor 7,5 deb qilayotgan ekan. Bunisi-chi? Bunisi 6,5 deyapman. 6,5 deyotgan ekan. 55 so'rayapti. 55 bozor so'rayotgan ekan. Bunisi g'unajimi? Ha, bunisi g'unajimi ekan. Qancha deyapsiz aka? 8 ming. Bozor nech qildi? Bozor 6600 qilibdi. Bana girelim. Ha, chasi? Daha 10,000. Bozor chankadi. Bozor içine pistası. Ha, navomadagi. Savdo bo'lyapti. Necha savdo bo'lyapti? 72 ga savdo bo'lyapti. Nima deysan? Konkret narxini yo'q, normal berma demak 40 gapir. Bundan oshib 40 gapir. Nechi qilyapti shu? Normal qarab. 72. Urg'ochimi? 72 yarim. 72 yarim qilyapti. Ko'ring ma'qul. Men ko'rib mana bular. Qora bo'lganda mayli tong qoladi. Bu Qanchadan qilyapti? Buratı köyüne balan olsa onun yüzden balan tutardı. Arama 200 so'm so'rayotgan ekan. Shavkat aka ko'p yeylan deyman. Bu sirab qilmasa xudo qilsin. Ko'lingiz bo'lsa ber, ko'lingiz bo'lsa yili qilib. Ana men aytganim qildi. Nechiga berma? Necha 62,5 qilyapti. 62,5 qilyapti. Aga başa 63'e veriyor. aka berasiz, 62 ga berasiz mana shuni. Subay. Oxirni aka Ha, aka 62 ga berasiz. Asonaki aka Savdo bo'lyapti. yaxshi emas. Davlat aka, 65 sotmaydi aka. bir ko'rayim hali farqini. O'zim bir ko'rayapman. Savdo pishmadi. O'zim bir ko'rayim. Tavo qancha deyapsiz? 25 ming muomalasi bor ekan. Buzolsa, mana. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi ekan, mana. Buzovcha. Ho'kizchami? G'unojimi ekan buzov? 10 litr aka javob 10 litr suti bor ekan, mana. Ko'rib qo'ring. Qancha deyapsiz aka? 22 ming ekan ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi ekan. Necha litr suti bor? 8 litr suti bor ekan. Bir hafta bo'lmabdi-da tug'gan. Bir hafta bo'lmabdi hali tug'ganiga. Bozor necha qildi? Bozor Assalomu alaykum aka, qancha deyapsiz? 16 ming ekan ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi ekan. Necha litr suti bor? 8 litr suti bor ekan. Bozor necha qildi? Bozor hal so'ramabdi, yangi kelibdi. Ha, bolasi ham. Necha kunlik bolasi? 2 haftalik bolasi ekan. Aka biz olsak qancha ekan? 20 ming. 20 ming ekan ekan. Bozor necha qildi? Bozor 18,5 qo'yadi. Bozor 18,5 qilayotgan ekan. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi ekan. Necha litr suti bor? Bir kunga 12 litr suti bor. Bir kunga 12 litr suti bor ekan. Bolasi. Anjilnari ham katta ekan. Sırf qatılıp yaptım. Cuvaş qara seyir ekan. Bunisi qancha ekan? Bolam endi. Qancha? 16 ming. 16 ming ekan. Nechinchi bolasi buni? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ekan. Necha litr suti bor? Suti aka bu 5 litr suti bor. 5 litr suti bor ekan. Güzel. Aka qanchadan ekan bu? 4 ta. 4 ming so'm ekan. Bozor necha qildi? Ha, yangi kelibdi akamiz. Qo'zili qo'ydi 4,5 ekan ekan. Qo'zisi ham katta bo'lib qolibdi. Ha, 6 ming so'm ekan ekan. Bozor necha qildi? Bozor hozir keldi. Ha, yangi kelibdi akamiz. 4 deyapti, muomalasi bor ekan.
4'ten de ekkan ekan. Kami bor. Bozor ne chiqildi? Bozor 2100 qildi mana shu chekkalar. 2100 qilibdi. Bularda hali bozor narx qilmabdi. Oqta. Oqta ekan, katta. To'rt yarimdan ekan ha. Qo'zilar. Tog'a qanchadan ekan narxini aytcha? Narxını teminle de yapmışlar. 4000dan da ekkan ekan ha. Darotidan olim polvonning qo'ylari ekan ha. Olim aka. Bir narsa deng Allohingizga. Salom ayting. Musofirlar eson-omon yursin. Ha, qo'zlar 2,5dan ekan. Bozor nech qilyapti? Ha, yangi kelibdi. Qo'zali qo'ylar qancha ekan aka? Narxini aytsa? Ha? Qo'zali qo'ylar. O'zini qo'ylar 4300 dan 3,5 gacha. 4300 dan 3,5 gacha ekan. Qo'zlar yo'q. Nimalar katta ekan. Qancha deyapsiz aka? 4000 dan ekan. 3,5 dan ekan. Bozor nech qildi? Bozor 228 qilibdi. Necham qilyapti? 2,5 deyapti. Bozor nech qilyapti? Bozor 18. Bozor 18 qilibdi. Bozor afsal. Qo'zlar qancha ekan aka? Ha? Qanchadan ekan? Bozor 18 dan deyapti. 18 dan ekan ekan. Bozor nech qildi? Bozor 15 ham qildi, 20. 15 dan qilibdi bozor. 17 dan bo'lsa berib beramiz. 17 dan bo'lsa berib beradi. Aka echkilar qancha ekan? Siz noming echki narxini aytcha. Qanchadan deyapsiz? Necha puldan deyapsiz? 3,5 deyapmiz. 3,5 deyotgan ekan. Moydalarchi? Moydalar 1200 so'm. 1200 dan ekan. Bular qanchadan ekan echkilar? Takami? Hakka. Chandi? Yo, idde tafırı, şunesini yapıyormuş. Amina, nisbat. Sevka hakkı, tancini mazoruna sevka savuştursa. Bular qanchadan ekan? Qanchadan? 700 dan. 700 dan deyapti. Bozor nech qildi? 6 lira. Yangi kelibdi. Bular qanchadan? Narxi qancha? 1000 so'mdan ekan. Ha, sarka sotilyapti. Qancha olyapti? 5700. 5700. 5700 da katta sarka. Savdo. شما رفتم خیلی بالای سودا میکرده اینجا 10 کساس خریده استفاده خیلی بالای سودا نمیکنه من دیدم اونجا با من دیدم اونجا